Assalomu alaykum. Mana Rossiyaning Leisterning turi bilan bor ekanda, mana ko'chaga установка qilinadigan, tashqarilarga установка qilinadigandan tortib turi bilan bor ekan. Mana bu narsalar qayerga установка qilaman desangiz, hammasi bor. Bunaqa narsalar ham bor ekan, mana свет lar. Mana tepada ko'rinayotgan bo'lsa, hammasi uyga установка qilinar ekan, hammasi. Mana bular turi bilan Leisterning, xohlang mana bunaqasidan qo'ying, xohlang bunaqasidan qo'ying, xohlaganingizdan qo'ying. Limana Pro degan magazinda ekan hammasi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, hammasi bir-biridan ajoyib lyustrlar. 22 ming ekan mana. 22 300 rubl ekan mana shunisi bitta o'zi. Mana bunisi 10 ming rubl ekan. Tepadan kelib osilib turibdi. Ular juda katta zallarga qo'yilmasa, mana bunisi menga ma'qul keldi. O'zimizda 18, 18 qani, 18 746 rubl ekan. Mana shunisi menga ma'qulroq keldi. Mana bular ham bor ekan, zamonaviy hozirgilar. Mana shu Leisterning turi bilan bor ekan mana. Bu tomonlarda ham hammasi. Mana bunaqalari ham bor ekan. Qanaqa xohlasangiz, devorni badaniga yopishtirib qo'yadiganlar. Mana bunaqalari ham bor ekan. Qarang, bir-biridan ajoyib. Mana bularni ham ko'ryapsizmi? Mana bu lyustrlarni ham ko'ryapsizmi? Tashqarida беседка larga qo'yadigan. Mana bularni qarang, qanday bir-biridan ajoyib. Mana bu yerda lentali narsalar bor ekan, qarang. Ko'ryapsizmi? Lentali narsalar. Mana 1 metr 80 vatt, 3 metrgacha bo'lar ekan. 1 metrdan to 3 metrgacha berar ekan. Bir xil 1 metrdan 2 metrgacha bo'lar ekan. Mana qo'yaman desangiz, xohlaganingizcha, xohlagancha bor ekan. Mana tepaga установка qilinadigan maydalari 305 rubldan, 800 rubldan kattalari. Mana bulari 700 qancha, yana gulli ekanda. Mana turi bilan. Mana bular turi bilan, qarang. Xohlaganingiz bor. Xohlagandek olaman desangiz, hamma xilidan bor. Hamma turidan bor. Светодиодный ekan, LED ekan. Mana qarang. Menga yoqqani mana shular yoqdi, mana qarang. Pastakkina joylarga qo'ysangiz ham bo'lar ekanda. Mana qarang. Потолок ka yopishtiribgina qo'yar ekansiz. Bir ajoyib ekanda. Mana bunday osilib, osilib ketmagan ekanda. Buni tashqariga qo'yib qo'yasiz, qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Mana qarang. Mana bunaqalari ham bor ekan. Bunaqalari ham bor bu tomonda. Yopishtirilgan. Ha. Turi ko'p ekan. Mana. Mana qarang. Ajoyibmisan, ajoyib ekanda. Mana qarang. Limana Pro degan magazinda. Mana patronlarning turi bilan bor ekan. Har xil patron. Qandayki xohlasangiz, shunday patronlar bor. Lampochkalarni qotirib ko'rar ekansiz, проверка qilib ko'rar ekansiz. Mana shu lampochkalar hammasi, mana lampochka. Xohlagandek lampochkalar bor. Mana. Mana qarang yana. Lyustrlar yopishtiriladigan. Turli xili bor ekan. Xohlaganday razmeringiz, xohlagan цвет ingizda. Mana buni qarang. Tepaga беседка larga osib qo'ysangiz zo'r ekanda. Manaki. Lyustrlar. Lyustralarning turi bilan bor ekan.